Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Ronaldo Messi bilan raqobat tugaganini e'lon qildi. An-Nasr sharafini himoya qilayotgan Cristiano Ronaldo Inter Miami hujumchisi Lionel Messi bilan uzoq yillik raqobat yakunlanganini bildirdi. 38 yoshli hujumchiga uning muxlislari argentinalik yulduzni yomon ko'rishini aytishdi. Ronaldo bunga munosabat bildirdi. Tarafdorlari Messini yomon ko'rishga asos yo'q, chunki o'rtadagi raqobat yakunlangan. Bu raqobat muxlislarga yoqardi. Kimga Ronaldo yoqsa, u Messini yomon ko'rishi shart emas, chunki bu ikki futbolchi ham zo'r. Ular futbol tarixini o'zgartira olgan. Eng muhimi, bizni butun dunyoda hurmat qilishadi, dedi Cristiano Ronaldo. Ronaldoning aytishicha, ular 15 yil davomida sahnani bo'lishib kelishgan. Garchi yaqin do'st bo'lmasa-da, ular bir-birini hamkasb sifatida hurmat qiladi. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz: Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metro ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Husanov ekspertlar e'tiborini Lansga qaratdi. Yevropa futboli ekspertlari FIFA kunlari munosabati bilan e'lon qilingan tanaffusdan foydalanib, klublarning yozgi transferlar mavsumidagi ko'rsatkichlarini tahlil qilmoqda va bu orqali muxlislar e'tiboriga qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etyapti. Fransiyaning yuqori divizionida Liga 1 klublari transfer siyosatini o'rganib chiqqan mutaxassislar jamoalarning natijalariga baho berdi. Bu mavsum 18 ta jamoa Liga 1 musobaqasida ishtirok etish uchun jami 483 nafar futbolchini ro'yxatdan o'tkazdi. Shulardan 57.1% ya'ni 276 nafarni xorijlik charm to'p ustalari tashkil qiladi. Fransuzlar bilan yonma-yon dunyoning 74 mamlakatdan kelgan futbolchilar Fransiya chempionligi uchun kurash olib boradi. Legionerlarning aksariyati Afrikadan. Liga 1da eng ko'p futbolchiga ega mamlakatlar uchligini Senegal 22 futbolchi, Marokash 17 futbolchi va Kotdivar 17 futbolchi tashkil qilmoqda. Keyingi o'rinda Braziliya, bu ligaga 15 ta legioner jo'natgan. Fransiyada Osiyo vakillaridan Yaponiyadan 3 ta, Iordaniya, O'zbekiston, Janubiy Koreya, Burundidan 1 tadan futbolchini ko'rishimiz mumkin. Fransiya futbolini yoritayotgan manbalardan biri Lensoy sayti jamoalarning yozgi transferlarini baholadi. Unga ko'ra, mamlakatning amaldagi chempioni PSG eng faol bo'ldi. Mavsum oldidan Lionel Messi, Sergio Ramos, Neymar kabi jahon miqyosida yulduzlardan ayrilgan parijliklar ketganlar o'rnini 12 nafar futbolchi bilan to'ldirgan. Reims klubi ham transfer bozorida ancha samarali harakat qildi. Yuqori o'rinlar uchun kurashish imkoniga ega bo'lish uchun ular 11 ta transferga qo'l urdi. Transferlar bo'yicha Lens 3-chi o'rinni tilga olmoqda. Bir necha jamoa xuddi Lensliklar singari 10 tadan yangi o'yinchini o'z safiga qo'shib olgan. Lekin transfer ekspertlarining e'tiborini mamlakat vitse-chempionlari O'zbekistondan o'yinchi olgani tortdi. Belarusning Energetik Bugu jamoasidan Lensga ko'chib o'tgan Abduqodir Husanov Fransiya chempionatlar tarixidagi birinchi o'zbek futbolchisi bo'ldi. Bundan tashqari legionerimiz Belarusdan Liga 1 sovrindoriga ko'chib o'tgan birinchi o'yinchi sifatida ham tarixda qoldi. Qolaversa, Lens boshqa 17 klubdan farqli ravishda olis Kolumbiyadan o'yinchi olib kelgan yagona jamoaga aylandi. Oscar Cortes ilk bor Yevropada to'p tepish imkoniga ega bo'ldi. Yozgi transferlar mavsumda Lansdan tashqari Lyon, Nant, Gavr, Marsel, Metz va Larian ham 10 tadan yangi futbolchi bilan shartnoma qildi. Nitsa va Montpellier rahbariyati esa bu gal biroz tejamkorlik qildi. Bu klublar 5 tadan yangi futbolchini jalb qildi. Umumiy hisobda Liga 1 klublari yozda 853 million yevroga o'z o'yinchilarini sotib g'aznaga kirim qildi. 18 ta jamoa tarkibini kuchaytirish uchun jam bo'lib 806 million yevrolik xaridlarni amalga oshirgan. Gol bo'lmasa qiyin. Xalqaro o'rtoqlik uchrashuvida O'zbekiston milliy terma jamoasi AQSh bilan kuch sinashdi. Natija 0-3 mag'lubiyat. Safar mobaynida yuzaga kelgan qiyinchiliklar, uzoq vaqt davom etgan parvoz va yana bir qator navbatchi bahonalarni chetga surib qo'yish kerak. Sababi esa oddiy, haqiqiy professionallar uchun bunday qiyinchiliklar normal va bunga tayyor bo'lish lozim. O'yin tomonlama vakillarimizni tanqid qilmagan bo'lardim, ammo baribir mag'lubiyatga sabab bo'lgan omillarga to'xtalib o'tish kerak deb o'ylayman. Ilk daqiqalarda o'tkazib yuborilgan gol. Dastlabki daqiqalardanoq Shimoliy amerikaliklar ustunlik
ustunlikni o'z qo'liga olgani rost. O'yinga to'liq kirishib keta olmagan vakillarimiz ilk daqiqalardanoq gol o'tkazib yubordi. Bu endi raqib jamoa safidagi klassi o'ta yuqori bo'lgan futbolchilarning sa'y harakatlari evaziga urilgan gol albatta. Makkeniya jarima maydonimiz ichida shu qadar xotirjam harakat qildiki, buni rostmana o'ziga bo'lgan ishonch desa bo'ladi. Uning uzatmasidan so'ng Vea sovuqqonlik bilan o'tkir Yusuf qo'riqlayotgan darvozaning olis burchagiga to'pni joylab qo'ydi. Juventus vakillari tomonidan yaratilgan ajoyib gol. Alijonov tanqidlardan yiroqda. AQSh ko'p o'tmay ikkinchi golni urishni taxmin qilganlar bo'ldi. Tezkor gol har qanday jamoaning rejalariga jiddiy ta'sir o'tkazadi, ammo bu yo'g'iga hamyurtlarimiz raqibga uncha-muncha vaziyatlarda jiddiy qarshilik ko'rsata oldi. Ba'zan esa omad kulib boqib, to'p Navbahor posboni qo'riqlayotgan darvoza ustuniga tegib qoldi. 5 kishi bo'lib himoyalayotgan vakillarimizdan markazdan o'ynash imkoniyati deyarli bo'lmadi. Shukurov hamda Hamrobekov baribir tayanch zonasi a'zolari va ulardan kreativlik termamizdan esa markazdagi dominantlikni kutib bo'lmasdi. Bunday holatda qanotlar o'ta faol ishlashi lozim edi, shunday bo'ldi ham. Garchi vingerimiz Oston O'rinov o'zidan kutilgan o'yinni namoyish etmagan bo'lsa-da, Alijonovni yondirdi desak bo'ladi. Hujumdagi aktivlikni ham, Pulish o'ynatgan qanotni yopish vazifasini ham, reydlarni ham Paxtakor a'zosi amalga oshirdi. Bugungi o'yini uchun uni bemalol maqtasak bo'ladi. Masharipov ayni dam klubsiz va o'yin amaliyotiga ega emas, ammo baribir bahs davomida bir qancha foydali harakatlarni amalga oshirdi. Kutilgandek emas-ku, undan sal kamroq. Sayfiyevni juda yomon o'ynadi deya olmaymiz, shunchaki Alijonov fonida u biroz yomonroq ko'rindi. Umumiy kartina desa, yaxshi uchrashuv o'tkazdi u ham. Eldor Shomurodov esa alohida mavzu. Shomurodovni iltimos uyg'otvoringlar. Bizni eng ko'p o'ylantirayotgan va tashvishga solayotgan jihat Shomurodov bo'lsa ajab emas. Termamiz sardori va asosiy hujumchimiz birinchi bo'limda ikkita yaqqol golli vaziyatni ko'kka sovurdi. Har ikki vaziyatda Eldorning o'zi tezlikda AQSh himoyachilarini ortda qoldirib, darvozabon bilan yakkama-yakka holatga chiqib bordi, ammo oxirgi zarbada qandaydir ishonchsiz harakat qildi. Bu ikki epizodda Arsenal sobiq darvozaboni Matt Turner qoyilmaqom seyflar amalga oshirib jamoasini qutqarib qoldi demagan bo'lardim albatta. Shunchaki Eldor adashdi. Bu vaziyatga qo'yilgan xolis tashxis menimcha bu. Agar o'sha holatlarning hech bo'lmasa bittasi gol bilan yakunlanganda o'yin butkul boshqacha tus olishi va natija biz kutgandek bo'lishi ham mumkin edi. Albatta bu mening taxminim. Ikkinchi bo'lim ssenariysi haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Ikkinchi taym nisbatan sokin va pragmatik tarzda o'tdi. Har ikki terma ham oldinga tashlanishlarsiz nisbatan ehtiyotkor futbol namoyish etdi. Himoyada ishonchli harakat qilgan Katani shogirdlari oldinda imkon qadar xavf tug'dirishga urinib ko'rdi. Qanotlardan Shomurodov tomon bo'lgan uzatmalar, Alijonovning o'tkir burchakdan yo'llagan xavfli zarbasi va Masharifning jarima maydoni yaqinidan tepgan noaniq to'pi ayniqsa esda qolarli bo'ldi. Risk ish bermadi. 68-inchi daqiqada Oston O'runov, Rustamjon Ashurmatov va Farruh Sayfiy maydonni tark etdi. Ularning o'rniga esa Sherzod Nasrullayev, Azizjon G'aniyev hamda Azizbek Turg'unboyev o'yinga qo'shildi. To'rtta himoyachi taktikasiga o'tdik va urg'uni markazga berdik. So'nggi daqiqalarda esa haqiqiy riskga qo'l urildi. Shomurodov, Masharif hamda Shukurov kabi yetakchilar birin-ketin zaxiraga olindi. Ismoilov, Iskandarov va Abduxoliq ularning o'rnini egalladi. Hujum butunlay yangilanib ketdi. Qanday qilib bo'lmasin gol urishimiz kerak edi. Ammo mana shu ammo ko'p narsalarni ochib berdi. Srichka Katanisning riski ish bermadi. Konsentratsiyaning yo'qolishi va oldinga bor kuch bilan tashlanish natijasida 2-chi va 3-chi gollarni ham o'tkazib yubordik. Aslida AQSh kabi terma jamoaga qarshi 0-1 hisobdagi mag'lubiyat yomon emasdi. Shunchaki ko'proqni xohlab, kamrog'iga erishdik. Katanis jamoasi uchun umumiy xulosa. Umuman olganda o'yin tomonlama termamiz yomon ko'rinmadi. CAF Nations Cup finaldagi kabi Eronga qarshi bellashuvda ham Azmunning sa'y harakatlari evaziga gol o'tkazib yuborgandik. E'tibor berishimiz kerak bo'lgan jihat ham aynan shu. Jamoa yaxlit bir mexanizm bo'lib, yaxshi harakat qilsa ham ba'zan ijrochilardagi farq o'yin natijasini belgilab beradi. Katanis jamoasi himoyada ancha ishonchli, garchi bugungi bellashuvda 3-ta gol o'tkazib yuborgan bo'lsak ham, agar vujudga kelgan imkoniyatlarning bittasidan bo'lsa ham foydalanganimizda va tabloda 1-1 hisob bo'lib turganda ortiqcha riskga hojat bo'lmasdi. Futbolda hammasi bir-bir bilan uyg'un bog'liq. Bir futbolchining xatosi yoki ishonchsiz harakati butun jamoa o'yiniga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bugun yirik hisobda mag'lub bo'ldik. Men bunda Katanisni umuman ayblamagan bo'lardim. Hech qaysi raqib oldida ojiz ko'rinmayapmiz. Shunchaki biz ishongan legionerlar hozircha chindan ham yaxshi sport formasida emas va o'yin amaliyoti kam. Bilmadim bu kimni aybi, ammo aniq Katanisniki emas. Eron va AQShga qarshi o'yinlardan xulosa qilib aytsak, himoyamiz ishonchli, ustidan himoyaviy futbolga moslashib boryapmiz. Tarkibdan kelib chiqsak, bu to'g'ri tanlov. Ammo bu gol urmasdan yuta olamiz degan emas. Ba'zan hujum zig'idagi katta nomlarimiz katta sahnaga chiqib turish ham kerak. Kimdir mas'uliyatni o'z zimmasiga olishi va gol urishi lozim. Bo'lmasa qiyin bo'lishi aniq. Gol bo'lmasa albatta qiyin bo'ladi. Bu mening shaxsiy fikrlarim va xulosalarim edi. Aziz obunachilar, siz o'yin haqida qanday fikrdasiz? Umumiy milliy terma jamoamizning o'yinini qanday baholaysiz? Bu haqida izohlarda yozib qoldiring.